Assalomu alaykum, qadrdon yurtdoshlar. Mana darvozalarimizga, Xudo xohlasa, navbatdagi chegirmalarimizni e'lon qildik. Sizlarga taqdim etamiz. Aytaylik, darvozamiz ko'rib turganingizdek ikki xil variantda bo'lgan, ikki qavatli, 1,8 yuzdan bo'lgan. Bularni kvadratini 1 400 000 so'mdan qilib beryapmiz aksiya narxida. O'zbekiston bo'ylab доставка lari hammasi ichida. Kerakli ma'lumotlar bo'lsa, telefon nomerlariga telefon qilsalaring, ma'lumot beriladi. Hozir navbatdagi darvozamiz galvez, yangi chiqqan variantdagi darvozalarimiz. Bular ham ikki qavat variantda bo'lgan. Bularni ham chegirma holatida 1 400 000 so'mdan qilib beramiz bularni ham. Olib borib o'rnatib berishlari hammasi ichida bularni ham. Hozir navbatdagi darvozalarimiz bor. Bu ham ikki qavat variantda bo'lgan. Qalinligi, Xudo xohlasa, шумка li, шумизация hammasida bor. Bularni ham kvadratini 1 300 000 so'mdan qilib berdik. Buni kvadratini materiallari aytganingizdek qalin, yo'llari швеллер, aylantiroblar ichiga утеплитель bo'lgan. Ko'rib turganingizdek ranglari ham банковый краска, o'ziga bejirim, Xudo xohlasa. 1 300 000 so'm, 1 400 000 so'mdan haytay darvozalarimiz. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilasizlar. Xudo xohlasa, bayram tariqasida umuman chegirma qilib, yetkazib o'rnatib beramiz. Rahmat, sog' bo'lasizlar.